Bir necha kundan beri ro'za tutyapmiz. Bizni taqvoyimizda nima o'zgarish bo'ldi? Haliyam g'iybatni davom ettiryapmizmi? Ro'za tutib ig'vo qilyapmizmi? Ro'za tutib ko'zimizni haromdan tiya olmayapmizmi? Ro'za tutganimiz bilan qulog'imiz bilan g'iybat ig'volarni birga eshitib o'tiribmizmi? Ro'za tutganimiz bilan mehr muruvvat qilmayapmizmi? Agar shu ishlar bo'lmayotgan bo'lsa, demak ro'za tutishdagi ko'zlagan maqsadni biz hali qila olmaymiz. Shuning uchun Allohim bizlarda mana shu Ramazoni sharifda taqvoyimizni ziyoda qilgin deb Allohga iltijo qilish kerak. Va qolgan kunlarida endi o'zimizni tarbiya qilib borishimiz kerak. Ramazon mana shunday taqvo oyi azizlar. Ramazon bu tarbiya oyi. Ramazon bu bir-birlariga mehr shafqat qiladigan oy. Ramazon oyi ham ro'za tutib, ham ibodat qilib, ham duolar bilan birga zakotlarni beradigan, sadaqalar beradigan oy ham azizlar. Ko'p boylar mana shu kunlarda Ramazon oylarida zakotlarini chiqaradilar. Aslida zakot bu bir yil bo'lgandan keyin berish kerak bo'lgan ibodat. Buni ayni Ramazonda berish deb buyurilmagan. Bir yilda bir marta berish kerak. Lekin Ramazon oyini tanlashlikdan ko'zlangan maqsad Ramazon oyida o'sha qilingan har bir ishimizga yanada ko'paytirib savob beradi. Shuning uchun Ramazonda zakot berishlikda odat qilgan mo'min musulmonlar. Aslida boshqa oyda ham bersa bo'ladi. Ramazonda faqat buyurilgan ibodat bu ro'za, lekin shuning bilan birga qadimdan bizda odat shu Ramazon oyida zakot chiqaradi. Birinchidan bir yil bo'lgani bilinadi, ha bir yil bo'libdi deydi. Qolaversa bu oyda har bir qilgan amalimiz yanada ziyoda bo'lib bizga savob yoziladi. Shuning uchun bu oyni mana shunday sadaqa oyiga, ehson oyiga, zakot oyiga aylantirishimiz kerak azizlar. Zakot nima degani? Zakot degani bu poklash degan ma'noni beradi. Ya'ni molimizni poklash. Agar bir moldan demak zakot berilmasa, u poklanmas ekan azizlar. Xuddi mana qo'yni, molni bo'g'izlab qurbonlik qilib uni qonini chiqarishlik bilan poklangani kabi moli dunyoni zakotini berib poklanadi.